9 yillik bepushtlikka barham berildi. Yaratganni o'ziga shukronalar keltiramiz, chunki bemorimizda azospermiyatasi bilan kelgan. Ya'ni urug'lar nol bo'lgan yukliyatda. Moyakini ochib, ichidan urug' izlaganimizda yaxshi spermatozoidlar chiqqan. Va ayolni Dildora Nuriddinova tayyorladi. Inshaalloh homiladorlar ikkita a'lo sifatli embrion qo'yganmiz, lekin ancha oldin HGcha topshiruvdi, bir hafta bo'lib qoladi, lekin HGchimiz juda ham past chiqdi va xavotir olishni boshladik. Qo'rquv bo'ldi. Va qo'rquv bo'ldi, что bola rivojlanmay qolyapti deb o'yladik, lekin Xudoga shukr, 3-chi HGchimizda HGchimiz ko'tarilib kelyapti, demak homila rivojlanyapti. Hozir endi ushbu yangilikni oilaga yetkazamiz va chaqiramiz. Qanaqasizlar, yaxshimisiz? Qandaysizlar? Matluba zo'r chiqyapti HGcha. Endi tabriklasam bo'ladi, Xudo xolisa. Tabriklaymiz. Keling. Alloh xayrligini qilgan bo'lsin. Yaratgandan seni tilab oldim. Sen tug'ilsang bor bu dunyo